Bismillah. Ey, kuyov, bu yoqqa kelgin. Ey, kuyov. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kelsang, tezda yursangchi, men shoshib turibman, mana mashina kutib turibdi meni. Onangning bilan pishgan. Kel bu yoqqa. Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisan? Rahmat. Sog'lig'ing yaxshimi? Yuring Qani, uyga. nevaralarim yaxshimi? Uyga. Qizlar- Yo'q, men shoshib turdim, shoshib Ha. turdim-da. Ana qaynonang senga bir chopon berib yubordi. Usta kiyimi ham yo'q deb chopon berib yubordi. Qani, bir ko'rishni. Ha, qani, bismillahir rohmanir rohim. Qani. Yirtiqchi. Yirtiq emas, yangi bu. Ya. Har yili chopon kiydirasizlar, qaynota. O'zim 20 yil kiydim. Bu bir joyi yirtilmagan, top-toza turibdi. Appa. Qanday? Yaxshimi? Faqat chopon Ha, berasizlarmi? Yarashdi, xuddi o'zingga yarashdi. Faqat chopon berasizlarmi? Ya menga qolsa kafan kiydirardim, u qizimni kuyovimsanda, o'zim yaxshi ko'rgan kuyovimsanda. Bo'pti, sog'lig'ing yaxshimi axir? Uyga kiramiz. Yo'q, mayli. Mana mashina kutib turibdi, shoshib turibman. Bo'pti, bor. Bo'pti. Salom aytib qo'y. Давай. Давай. Men ham niyat qildim, shoshmay turing, shu choponni o'lgancha kiyaman.